Ko'p kutuvordinglar. Ha, bitta E'lon ochaylik. qilamizmi? Qilamiz. Tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Bo'lmasa, navbatdagi legioner futbolchimiz bu Bruno Fernandes. Bruno Fernandes! Que golaço! Gap bo'lishi mumkin emas, juda ham o'xshatgan navbatdagi futbolchi kim? Menga rosa qiziq. Navbatdagi futbolchimiz Yi! Da, da, Reallik! da, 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 da. Voy, voy, voy. Realni deysizmi? Yaqinlashib qo'ydim ha. Jigarlar, navbatdagi futbolchimiz вообще нереальный bo'ladi. Nima o'ylaysiz? Men bilmadim hozir bormi, yo'qmi? Men qiziqayman o'zim ham Lekin bor. bor. Obunachilar ham Bor. qiziqyapti. Kommentariyada shuni yozinglar, navbatdagi futbolchi kim deb o'ylaysiz? Demak, do'stlar, navbatdagi qora bola MFK jamoasiga Bruno Fernandesni olamizmi, olmaymizmi? Kommentariyaga yozib ketinglar, jigarlar.